ertakni o'zbekiston xalq artisti maryam yoqubova o'qigan assalomu alaykum aziz bolajonlarim bugun men sizlarga do'stlik haqida bir ertak aytib beraman jimgina o'tirib quloq solinglar bor ekanda yo'q ekan katta o'rmon yoqasida bir kichik bilan mushuk yashar ekan ular bir birlari bilan juda inoq do'st bo'lib bir joyda turishar ekan Kichikning oti Oqtosh, tosh mushukning oti esa mosh ekan ularning do'stliklariga hamma havas bilan qarar ekan faqat boyqushgina ularning do'stliklarini ko'rolmas ekan u kuchuk bilan mushukning o'rtasida janjal chiqarish rejasini tuza boshlabdi kunlardan bir kun mushuk o'rmon yoqasida ov qilib yursa katta daraxtning kavagidan bosh chiqarib turgan boyqush mushukka gap otibdi yovo'y moshvoy nega bir o'zing yuribsan oq oh, tosh qani miyou miyou oq oh, tosh uyda dam o'lyapti betobroq debdi mosh kuni kecha men betob bo'lib yotganimda u menga ovqat izlab charchagan men biror narsa ovlab olib boraman unga miyou miyou boyqushning bu gapdan ensasi qotib hasaddan ich kuyibdi shu sababli darrov makri hiyla ishla boshlabdi eh, he he debdi boyqush toza sodda ekansanu bosh oqtosh hech qanaqa betobmas dangasa ish yoqmas uyalmasdan seni ishga buyurib o'zi mazza qilib yotgandir buning ustiga bir o'zing yuribsan oqtosh seni atayin yolg'iz chiqargan biror hayvon moshni yeb ketsinu qutulay deganda mosh boyqushning bu g'alati gaplariga hayron bo'lib debdi miyou miya be qo'ysangchi bunday bo'lmag'ur g'alati gaplaringni tosh menga hech yomonlik istamaydi o'zi mensiz turolmaydiku miyou biz juda qalin do'stmiz yo'q debdi boyqush oqtosh senga g'irt dushman men bilaman u sendan bekitib ko'p narsalarni yeydi hozir seni uydan chiqarib yuborib o'zi ovqatlanyapti miyo miyo mayla ovqatlansin debdi mosh o'zi ko'pdan beri ishtahasi işte yo'q edi ishtahasi i̇şte ochilgan bo'lsa xursand bo'laman mosh shunday deb yo'lida yana davom etibdi moshga gap uqtirolmagani uchun boyqushga rosa alam qilibdi borib oq toshni aynitmoqchi bo'libdi qorong'iroq tushib qolgan ekan moshning uyida yo'qligidan foydalanib o'sha tomonga uchib ketibdi yo'lda uchib keta turib yerda yotgan katta bir suyakka ko'zi tushibdi mana shu suyakni olib borib kuchuk yotgan uyga qo'yaman mosh qaytib kelgach suyakni ko'radida ha men yo'g'imda ovqatlanibsana boyqush aytgani to'g'ri ekanda deb qo'yadi ichida de. shu bilan urishib qolishadi boyqush shunday qilibdi va maqsadiga erishibdi moshni oq toshga oq toshni moshga yomonlayverib ularni urishtirib qo'yibdi kunlar o'taveribdi ular yolg'iz yakka yakka yurib

mosh ham boyqushni chaqiraman o'rniga miau, miau, u haqiqiy do'st ekan menga mosh bilan oqtosh shunday xayol surib turishganda o'rmondan boyqushning dodlab qichqirgan ovozi kelib <laughs> qolibdi <laughs> ov ovovov do'stim boyqushga nima bo'ldi ekan-a? deb yugurib chiqib ketdi oqtosh nima bo'ldi xabar olay yordam beray deb mosh ham o'rmonga qarab ketibdi mosh bilan oq tosh yetib borishsa boyqush qopqonga tushib qolgan ekan qopqon esa tilga kirib gapirayotgan emish gunohingni aytsang qo'yib yuboraman gunohim <laughs> yo'q gunohim yo'q qopqonjon qo'yib yubor meni deb yolvoribdi boyqush gunohing bo'lmasa menga ilinarmiding to'g'risini ayt to'g'risini aytmasang o'ldiraman debdi de qopqon qani kuni kecha nima ish qilding <laughs> ah, h xo'p ho'p aytaman hammasini aytaman kuni kecha kuchuk bilan mushukka yolg'on gap aytib ularni do'stliklarini buzdim ha kuchukka kelib mosh ochko'z u o'zini o'ylaydi dedimda kuchukning yoniga sekin suyak qo'yib ketdim kuchuk ham mushuk ham bir biridan berkitib hech narsa yegan emas o'rtalarida janjal chiqargan menman boyqush shunday deb o'kirib yig'labdi oqtosh bilan mosh boyqushning so'ziga kirib bir biri bilan urushib qolganiga juda ham hijolat chekishibdi shundan keyin ular bir biridan kechirim so'rab yana do'st ahil bo'lib yashay boshlashibdi mana bolajonlarim ertagim ham tugadi endi o'rinlaringizga borib mazza qilib uxlanglar xayr qo'zichoqlarim